O'zbek qo'shiqchilik san'ati rivojiga hissa qo'shgan O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq artisti Navoiy nomidagi mukofot sovrindori Sherali Jo'rayev yoshlarga bir katta maktab qoldirib ketgan desak to'g'ri bo'ladi. Agar adolatsizlik bo'lmaganda edi o'sha umr paytida bugun Sherali Jo'rayev yonimizda bo'lar. Dohalar yetmaydigandek Sherali Jo'rayevga o'xshagan Erkin Vohidov, Abdulla Aripov, Halima Xudoyberdiyevalar haqiqatan yetishmaydi. Agar sizlar rozi bo'lsalaring, Andijon shahridagi san'at maktabiga Sherali Jo'rayev nomini bersak-da, shunday maktab yarataylikki, bu Andijon yoshlariga bir namuna maktabi bo'lsa, men o'ylayman to'g'ri bo'ladi. Eng katta ibora bizda bu amalda inson qadri. Otamizning ijodini ikki pallaga bo'ladigan bo'lsam, 90-yilga cha bo'lgan davrlarida mana 25 yilga yaqin taqiqda yurdilar. Bu otamizning ijodini ikkinchi davri 2016-yildan boshlandi. Sizning sharofatingiz bilan, sizning e'tiboringiz bilan biz har yili aqlimizni taniganimizdan biri mustaqillik bayramini tomosha qilib yurib, otamiz chiqarmikin, o'zbegimda aytarmikin deb biz duo qilar edik. Shu kunni siz otamizga yana qaytib berdingiz va birinchi kelib gapirgan gaplari, shaxsan menga gapirgan gaplari shu bo'ldiki, sizni ota deb gapirardilar. Ota meni 40 yoshimni qaytarib berdilar, shoh deb. Otam yig'lab gapirdilar. Biz ham sizni oilada, uyda ota deb gapiramiz aslida. Otalar bolam deb yonib o'tganlar. Elni bizdan ko'proq sevib o'tganlar. Siz bitta uy qurib saranjom qiling. Elni otasiga oson tutganlar deb.